Yaxshi joylar ekan, a? Bu yerdan keyin qayoqqa boring? Bilmasam, hozir bir minut. Tushunmadim. E'tibor berma, qo'yaver. E, qo'y, qo'y. Nima qilasan, qo'ysangchi. Aralashmagin. O'tirib turlaring, anta yaxshi ish bo'lmayapti. Nima deyaptidingiz? Bu nomard. Nima qo'shib berding? Bu nima qo'shsan o'san? Suvga nima qo'shib berding? Ko'rib turibman-u. To'xtanglar, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Aka, yana aldab suvimga dori qo'shib ichiryapsizmi? Endi foydasi yo'q-ku. 2 oy umrim qoldi-ku, aka. Singlim, doktorlar gapiraveradi. Bitta uy bitta singlimsan san. Jonimni berish imkoni bo'lganda jonimni berardim. Og'ayni, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Aka, ming bor uzr. Sizlarni noto'g'ri tushunibman. Uzr, aka.